Yoshlar kelajak bunyodkori. Ular jamiyatda o'z o'rnini topishi uchun sharoit yetarli. Ayniqsa maktab bitiruvchilarini kasbga yo'naltirish, bandligini ta'minlash ustuvor masalalardan. Mavzuni muxbirimiz Samarqand viloyati misolida davom etiradi. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, 2019-2020 o'quv yilida Oqdaryo tumanidagi umumta'lim maktablarining 11 sinfini bitirgan 2209 nafar o'quvchining 1970 nafari oliy o'quv yurtlariga kirish uchun hujjat topshirishgan bo'lsa, qolganlari xalq xo'jaligining turli sohalarida mehnat qilish istagini bildirishgan. Bu yil tumanning So'g'onchi mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 6 umumta'lim maktabining 11 sinfini 75 nafar yigit-qiz tugallab, ularning deyarli barchasi o'qishni davom ettirish uchun oliy o'quv yurtlariga hujjat topshirishgan. Dinara Ergashova ham tengdoshlari qatori bu yil maktabni bitirib Samarqand Davlat universitetiga hujjat topshirdi. U shuningdek hunar o'rganish uchun bir necha yildan beri qishlog'ida tashkil etilgan mo'jazgina tikuvchilik korxonasida tikish bichishni qunt bilan o'rganyapti. O'zim mustaqil ko'ylak, qiroq dasturxonlar, yostiqlar tikaman. Qishlog'imizda tikishga qiziqqan qizlarga tikuvchilikni o'rgatib kelyapman. Akbarxon Temurxonov bundan bir necha yil oldin tandirchi ustaga shogird tushgan edi. Loydan tandir yasash sir asrorlarini qunt bilan o'rgangan Akbarxon endilikda o'zi mustaqil ravishda non yopishga mo'ljallangan tandir yasayapti. Maktabdan bo'sh vaqtlarimda amakim tandir sirlarini menga o'rgatdi, bir necha oy mobaynida. Tandir yasash sirlarini o'rgangan holatda uyda mustaqil yasashni uyda boshladim. Hozirgi vaqt mobaynida menga yaqin tandirlarni yasadik. Tandir yasash sirini va hunarini o'rganganimni hech qachon afsuslamayman. Yosh tandirsoz birga o'qigan sinfdosh do'sti bilan birgalikda har kuni o'rtacha 10 dona tandir yasayotgan ekan. Ular tomonidan yasalayotgan non tandirlar viloyatning Oqdaryo, Payariq, Ishtixon, Qo'shabod tuman aholisiga sotilyapti. Bugun yurtimizda kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirishga katta e'tibor va g'amxo'rliklar ko'rsatilayotganligi barchaga ma'lum. Bu imkoniyat va imtiyozlardan unumli foydalanishga harakat qilayotganlardan biri yosh tadbirkor Qamariddin Qilichevdir. U bu yil tumandagi 15 umumta'lim maktabining 11 sinfini tugatib, biznes loyiha bo'yicha Davlat tijorat bankidan 1 milliard so'm imtiyozli kredit olib, Avstriya davlatidan 31 bosh zotli qoramol olib kelib boqyapti. Asli chorvador oilasidan bo'lgan bu yigit kelajakda oliy ma'lumotli chorvador bo'lish uchun Samarqand veterinariya meditsinasi institutiga ham hujjat topshirgan. Yosh tadbirkor o'z mehnati bilan kelajakda xalqimizni go'sht va sut mahsulotlariga bo'lgan talab va ehtiyojini qondirishga xizmat qilishini ta'kidladi. Ota-bobolarimiz shu avvaldan shu chorvaga qiziqqan sababli men ham shu chorvaga qoramol zotli mollarga qiziqaman. Hozirda qo'l ostimda 4 nafar ishchi bor. 4 nafarni shu ish bilan ta'minlaganman. Kelgusida endi o'qishga kirsam, o'qishda ham tadbirkorlikda ham nasib bo'lsa davom ettirmoqchiman. Yoshlarning ba'zilari tanlagan mutaxassisliklari bo'yicha oliy o'quv yurtlarida tahsil olayotgan bo'lsa, aksariyati hunari tadbirkorlik bilan respublikamiz iqtisodiyoti yuksalishiga xizmat qilmoqda. Bu esa mamlakatimizda ustoz-shogird an'analari izchil davom etayotganligi natijasidir.